Assalomu alaykum, Sirojiddin bozorini kuzatuvchilarga. Краска si bo'lsa 5%, bo'lmasa краска si toza. Mashinamiz 2015, мост, коробка, motor, to'rtta balon, salon вообще крутой mashinada. Ikkita рихтовка lari bor. Рихтовка, краска bo'lmagan, рихтовка chiqarib qo'yilgan, salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Salonlar полный mana наворот qilib tashlangan. Hech nima kamchiligi yo'q mashinamizda. Ko'rib turibsiz mana bar, чехол, полик, торпеда, чехол, hammasi bor mashinamizda. Bu yoqdagilarga ham chiroyli qo'yib qo'yilgan. Mashinamizni kam-ko'sti yo'q, o'zimizni nomimizda. Любой документ chiqadi. Barter ham bor. Barter, Damas, простой Damazina bo'lsa, remont bo'lsa, olib kelasiz. Ko'ramiz, yoqtirib olib qolaveramiz. Mashinamiz narxi 4300 dollarga ozgina o't beramiz. Ko'rishingiz mumkin mana. 2015, краска si toza. Chiqsa 5%, bo'lmasa toza mashina, ko'rsatib olaverasizlar.